Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Kraxmalning zararli xususiyatlarini ushbu video lavhamizda bilib olasiz. Kraxmaldan turli ovqatlar, oziq-ovqat mahsulotlarining tayyorlanishida va ularga ishlov berishda foydalaniladi. Masalan, konservalar, yogurtlar, muzqaymoqlar hamda desertlar. Kelib chiqishi tabiiy bo'lgan bunday ko'rinishdagi uglevodni iste'mol qilish haddan ziyod oshib ketmasa, uning organizmga zararli ta'siri kuzatilmaydi. Qachonki uning miqdori ko'paysa, kraxmalning zarari ko'zga tashlanadi, chunki bunday holatda u qiyin hazm bo'ladi, ichaklarda uzoq turadi va shilliq qavatlar yuzasida xiltlar hosil qiladi. Ayniqsa kraxmalni yog'li ovqatlarga qo'shganda, ya'ni kartoshkali chipslar va pishiriqlar tayyorlashda kuzatiladi. Rafinatlangan kraxmalning ham zararli tomoni bor. Bunday mahsulot organizmda insulin moddasi miqdorini oshib ketishiga va tomirlarda salbiy o'zgarishlar yuzaga kelishiga hamda ko'rish qobiliyatining pasayishiga sabab bo'ladi. Ovqat ratsionida rafinatlangan kraxmal miqdorining ko'payib ketishi natijasida ko'ngil aynishi, qayt qilish, me'da faoliyatining buzilishi kelib chiqadi. Ko'p miqdorda rafinatlangan kraxmal, tarkibida kraxmal bo'lgan mahsulotlar termik ishlov berilganda, iste'mol qilinganda o'sma kasalliklarini keltirib chiqaradi. Natijada qon tomirlari devorining yupqalashib ketishiga olib keladi. Bunday muammolar kelib chiqmasligi uchun imkon darajada tabiiy ko'rinishdagi kraxmal, guruch, yirik tortilgan undan tayyorlangan non, qaynatilgan kartoshka suli tanovul qilish kerak. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.